oddiy telefon. Telefonga ozgina magiya qilsak, magiya qo'shsak, konfet paydo bo'ladi, ko'rishingiz mumkin. Konfetni birgina harakat bilan bunday qilib chiqarib olsak bo'ladi. Bo'ynimga bitta halqa qilib aylantirib qo'yaman va ikkala uchini tugaman. Bunday qilib e'tibor bering. Qo'limda hech narsa yo'q. Ikkala uchidan tortsam gul yasashingiz mumkin. O'z yaqiningizga, onangizga, opangizga yoki singlingizga. Buni yasashni hozir ko'rsatib beraman. Bu yog'ida ham hech narsa yo'q. Diqqat bilan qarang, ro'molchamni sizga ko'rsataman. 1 2 3 desam, ro'molchamdan gul paydo bo'lib qoladi. Barchaga salom. Bugun sizlar uchun tayyorgarliksiz ko'rsatiladigan fokuslarni tomosha qilamiz va mana shu fokuslarni sizlar bilan birgalikda o'rganamiz. Bugungi fokuslarimiz ko'proq qizlarga ko'rsatiladigan fokuslar bo'ladi. Sababi ko'p kuzatuvchilarimiz kommentariyalarda o'z fikr mulohazalarini bayon qilib, yozib shu narsani so'rashib. Shu sababdan bugun qizlarga ko'rsatiladigan fokuslardan osonlaridan ko'ramiz. Kanalda birinchi marotaba kuzatayotgan bo'lsangiz, like, podpiska, qo'ng'iroq tugmachasini bosib qo'ying. Sababi yangi videolar, yangi fokuslar sekretlarim bilan birga sizlarga birinchilardan bo'lib yetib boradi. Bir narsa esdan chiqibdi, barcha ayollarni, barcha xotin-qizlarni kelayotgan 8-mart bayrami bilan chin qalbimdan tabriklayman. Bugungi fokuslarimiz shu ayollarga bag'ishlanadi. Ko'proq bu ko'rsatgan fokuslarimni ayollarga ko'rsatib, ularni xursand qilishingiz mumkin. Fokuslarni tomosha qilamiz. Telefon bilan ajoyib fokus ko'ramiz. Telefonni mana yaqinroq kadrda oldim. Meni qo'limda oddiy telefon. Telefonga ozgina magiya qilsak, magiya qo'shsak, konfet paydo bo'ladi, ko'rishingiz mumkin. Konfetni birgina harakat bilan bunday qilib chiqarib olsak bo'ladi. Konfet haqiqiy ko'rishingiz mumkin. Ushbu fokusni ko'rgan odam albatta hayron qoladi. Bu fokusni sekretini aytaman. Diqqat bilan videoni tomosha qiling. Fokusni ko'rsatish uchun ozgina tayyorgarlik kerak bo'ladi. Telefonni olamiz. Telefonni kamerasiga kirib, qora fondni yoki qora matoni bitta rasmga olamiz. Bitta rasmga oldik. Endi ikkinchi kadrimiz konfet bilan bo'ladi. Ikkinchi kadrni konfetni mana bunday sentrga qo'yib turib, bitta rasmga olamiz. 3-chi kadr ham qora fon bo'ladi. Umumiy 3ta kadr bo'ldi. Mana 1-chi kadrimiz galereyaga kirib ko'rsataman mana. 1-chi kadrimiz qora fon, 2-chi kadrimiz konfet, 3-chi kadrimiz ham qora fon bo'ldi. Ko'rishingiz mumkin. Fokusni biz ko'rsatishga tayyormiz va bitta rasmga olgan konfetimizni telefonning orqasiga qo'yib olamiz. Telefonga umumiy 3ta kadr oldik. Mana menda kadrlar turibdi. Hamma kadrlar bor. Men 1-chi kadr qora fon oldim, 2-chi kadr konfet, 3-chi kadr ham qora fon. Boshiga olib kelamiz 1-chi kadrga, boshiga va fokusni ko'rsatishga telefonimiz tayyor. Telefonni ko'rsatamizda tomoshabinga. Magiya qilamiz deymiz, konfet paydo bo'ladi. Buni bu bosh barmoq bilan bunday qilib surib turib, qo'llarim bilan chalg'itayapman. Mana bunday qilib. Bosh barmoq suryapti, konfet paydo bo'lyapti va telefonning orqasida uje bitta konfet tayyor turibdi. Bosh barmog'im bilan, chap qo'lim bosh barmog'i bilan e'tibor bering. Bu o'ng qo'l bilan telefonni bunday tutaman. Bosh barmog'i bilan konfetni mana bunday qilib olib olib. Fokus sekreti shunaqa edi. Ayollar ro'moli bilan ajoyib fokus ko'ramiz. Menda ajoyib ro'mol. Bo'ynimga bitta halqa qilib aylantirib qo'yaman va ikkala uchini tugaman. Bunday qilib e'tibor bering. Qo'limda hech narsa yo'q. Ikkala uchidan tortsam ro'mol bo'ynimdan o'tib ketadi. Tugun joyida turib. Bu fokusni qanday bajardim? Fokus sekreti juda ham oddiy. Bu yerda qo'l chaqqonligi asosiy vazifani bajaradi. Ro'mol oddiy. Bu fokusni ro'mol, sharf, ip, galstukdan bajarsangiz bo'ladi. Ro'molni bir uchini uzunroq qo'yasiz. O'ng qo'l tomondagi ro'molning uchi uzunroq turadi o'ng qo'lim tomondagi. Endi e'tibor bering. Asosiy element bu yerda o'ng qo'l bilan bu ro'molni kalta uchini, kalta turgan uchini ushlayman, o'ng qo'l bilan chap qo'l bilan mana bu qismini ushlayman. Mana bu qismini ushlayman. Ro'molni mana bunday tortaman.
bu o'ng qo'lim bilan bu harakatni bajaraman. Bu yerda oddiy ilmoq hosil bo'lyapti, mana bunday bo'ldi. Ilmoq, ko'rishingiz mumkin, buni aylantirib o'tkizganim bilan bu yerda ilmoq hosil bo'lyapti. Buni tortganimda chiqib ketadi. Yana bir marta tushuntiraman, qarang. O'ng tomon uzunroq turadi. Agar teng bo'lsa, o'xshamay qoladi. O'ng tomon uzunroq turadi. O'ng qo'l bilan chap ro'molni uchini ushlayman, chap qo'l tomonimdagi o'ng qo'l bilan mana bu harakatni bajaraman. Bunday tortaman. Buni bitta aylantiraman. Mana shu ilmoq hisobiga ro'mol tortsak chiqib ketadi. A, chugishdi. Tugun qilib chugidim, e'tibor bering. Aylantirib tortyapman va mana bu ikkala uchini bitta chugib olyapman bunday qilib, tugun qilib. Bu yerda ham tortganingizda o'zi bo'shab ketadi. Buni tez bajarishimiz kerak. Biroz mehnat qilasiz, biroz trenirovka qilasiz, albatta sizda ham ushbu fokus o'xshaydi. Kommentariyalarda ko'p kuzatuvchilarimiz juda ham oson fokuslar so'rashyapti. Mana sizlar uchun bir lifehack. Bayram yaqin, mana shu 8-mart bayramiga siz fokus ko'rsatish qo'lingizdan kelmasa, mana bunday qilib gul yasashingiz mumkin. O'z yaqiningizga, onangizga, opangizga yoki singlingizga. Buni yasashni hozir ko'rsatib beraman. Oddiy salfetka kerak bo'ladi bizga. Bitta salfetkani olamiz. Bir dona salfetka kerak bo'ladi. Bu salfetkani yoyamiz. Mana bunday qilib ikkita ko'rsatkich va o'rta barmog'imiz bilan salfetkani mana bunday qilib tutamiz. E'tibor bering. Mana bunday qilib. Tutamizda buni dumaloq qilib silindr qilib olamiz. Mana bunday. Dumaloqlab silindr qilib olamiz. Mana. Va bu barmog'imizni ikkala barmog'imizni bu yerga solamizda bunday qilib aylantiramiz. Tekislab. Bunday qilib aylantiramiz. Bu aylantirayotgan qismini mahkam qattiqroq mahkam tutib aylantiramiz. Chiroyliroq chiqadi, bo'sh bo'lib qolsa va uje bu gulni uchi bo'ldi. Bu tomoni mana bir burchagini olib qayraymiz bu yoqqa. Tepaga qayraymiz. Bu qismini sekin aldi pastga tortamiz. Mana bunday. Pastga tortib yana bu gulni barki bo'ladi. Pastki qismini mana bunday qilib aylantiramiz. E'tibor bering, yuqorisi va pastki qismini aylantiramiz. Qancha ko'p aylantirsak gul shuncha sifatliroq chiqadi. Mana. Ko'rishingiz mumkin. 1-2 marta trenirovka qilsak, albatta sizda ham menimcha o'xshaydi. Bu juda ham oson. Qo'lingizdan agar fokus ko'rsatish kelmasa, oddiy mana shunaqa gul yasab o'z yaqiningizni xursand qilishingiz mumkin. Ro'molchadan fokus ko'ramiz. Bu yog'ida ham hech narsa yo'q. Diqqat bilan qarang, ro'molchani sizga ko'rsataman. 1 2 3 desam, ro'molchamdan gul paydo bo'lib qoladi. Gul bilan ajoyib fokus, to'g'rimi? Menimcha bu fokus sizga yoqdi deb o'ylayman. Agar bu fokus sizga yoqqan bo'lsa, like bosib, qo'llab-quvvatlab yuboring, do'stlaringizga ham videoni yuboring. Fokus sekretini aytaman. Fokus sekreti juda ham oson. O'rta barmog'ingiz bilan, o'rta va nomsiz barmog'ingiz bilan mana bunday qilib gulni qo'lingiz ortiga yashirasiz. Va bitta ro'molchani olasiz, mana bunday qilib aylantirib ko'rsatasiz. Mana bunday qilib. Bu gulni mana bunday qilib qo'lingizni tepaga qilsangiz ko'rinib qoladi. Qo'lingizni to'g'ri tutasiz, gavdingizga to'g'rilab, bu yog'ini ko'rsatasiz. Qo'lingiz to'g'ri turishi kerak. Bunday yoki bunday bo'lib qolmaslik kerak. Mana 1 2 va oxirgi element. Bu ro'molchani uchini pastga qilgan paytimiz mana gulni bunday qilib to'g'rilab olamiz. E'tibor bering, mana bunday. Mana gul qo'lim orqasida turibdi. Ro'molchani bir uchini pastga tutgan paytim, pastga qilayotgan paytim tezda buni mana bunday qilib
romalca ortaya koyuvaramız ve bana bunda gül romalca ortada turibdi. Gülünü paski kısmını üçleyimiz de bana pas üçünü üçki kısmını üçleyimiz de bana bunda yapalım. Romalcanı çürüyorum paski. Fokusumuz karabiski albette okşak. Biroz tenirovga talep kıladı bu fokus. Herkende kızlarda hayran kaldırıp ulardı. Urab koyacağız bunu. Bana sizler için koldan gelgençe ayollar için körsatıladığı fokuslarda tayarlayıp sizlerge sırlarını yetkizdirip bir işe hareket kıldım. Eğer video sizlerge biraz bulsa da yoklan bulsa like basıp o fikrinizi komentariye yazıp koldaşız mümkün. İçtimai tarmaklarda hem borma TikTok sahifam, Instagram sahifam ve Telegram kanalım videosu da bir saniye yazılıp durdu. Kanalga abone bulmayan bulsayız. Abone bulup koyun. Birbirinden kızgarlı fokuslar sizlerge birincilerden bulup yetib boradı. Görüşünce hayır.